assalomu alaykum snos nima yerdan noqonuniy foydalanishchi ular o'rtasida bog'liqlik bormi bu savollarga adliya vazirligi inson huquqlarini himoya qilish boshqarmasi boshlig'i nodir tillayev javob beradi oxirgi kunlarda snos masalasi yana ko'tarila boshlandi xalq orasida tushunmovchiliklar bo'lmasligi uchun ayrim masalalarga oydinlik kiritishni maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz avvaliga yerni hujjatsiz egallab olish mumkin emas yer hokim qarorisiz yoki boshqa hujjatsiz egallab olinsa o'zboshimchalik bilan egallab olish deb hisoblanadi va bu qilmish avvaliga ma'muriy so'ng jinoiy jazo bilan jazolanadi demak bu mavzu yuzasidan nimani bilish kerak birinchidan fuqaro va tadbirkorga qonuniy ya'ni hujjat asosida ajratilgan yerni davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish juda murakkab tartib asosida amalga oshiriladi yer egasining roziligi bilan qaytaraman yer egasining roziligi bilan hokim qarori emas balki xalq deputatlari kengashining qarori asosida kompensatsiya to'liq berilganidan so'ng qaytarib aytaman kompensatsiya to'liq berilganidan so'ng olib qo'yilishi mumkin ikkinchidan agar fuqaro yoki tadbirkor yer uchastkasini noqonuniy ya'ni hech qanday hujjatsiz hattoki yonidagi bo'sh turgan hech kimga kerak bo'lmagan yerni ham egallab olsa ushbu yer uchastkasi uning roziligisiz olib qo'yiladi roziligisizbqodio'zboshimchalik bilan egallab olingan yer hokim qarori bilan olib qo'yiladi va undagi bino buziladi noqonuniy egallab olingan yerdagi bino uchun kompensatsiya berilmaydi aksincha qonunni buzgan odam jarimaga tortiladi va u o'z hisobidan yerni avvalgi holatiga qaytarishi shart uchinchidan aytaylik yer hokim qarori bilan fuqaroga ajratilgan fuqaro u yerga uy solgan oradan vaqt o'tib hokim qarori noqonuniy deb topilib bekor qilindi bunda nima qilish kerak demak yer fuqaroga berilganligi to'g'risidagi hujjat bekor qilinganligi bois fuqaro yerni noqonuniy egasiga o'xshab qoladi mazkur holat bo'yicha ham qonunchilikda yechim bor albatta ma'muriy tartib taomillar to'g'risidagi qonun qonunda vijdonan harakat qiluvchi manfaatdor shaxslarning ma'muriy hujjatga bo'lgan ishonchi qonun bilan qo'riqlanishi belgilangan xo'sh bu nimani anglatadi bunda fuqaro insofli yerdan foydalanuvchi bo'lganligi va u hokimning qaroriga ishonib uy qurganligi inobatga olinib yerni ajratish to'g'risidagi hujjat faqat va faqat sud tartibida bekor qilinishi hamda fuqaroga davlat tomonidan kompensatsiya berilishi shart bunday holatda qanday kompensatsiyani belgilash sud tartibida hal qilinadi shuni alohida aytish kerakki agar fuqaro yer ajratish to'g'risidagi qaror noqonuniyligini oldindan bilib turib masalan pora evaziga tanish bilish va boshqa g'ayriqonuniy yo'llar bilan olingan yerlar ushbu qonuniy qarorga o'zicha ishonib yerga U yoki boshqa imorat qursa bunday fuqarolarning ishonchi qonun bilan himoya qilinmaydi bu masala ham sudda hal bo'ladi yer xalq boyligi uni hech qanday asoslarga ko'ra o'z boshimchalik bilan egallab olish mumkin emas nodir tillayev adliya vazirligi inson huquqlari boshqarmasi boshlig'i manba xabar